Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Manba Ancelotti mavsum uchun qo'yilgan vazifani uddalay olmasa, uning o'rnini Pochettino egallashi mumkin. Real bosh murabbiyi Carlo Ancelotti mavsum yakunida yaxshi natijaga erisha olmasa, klubni tark etishi mumkin. Le Coupe nashrining ma'lum qilishicha, madridliklar italiyalik murabbiyining o'rniga Mauricio Pochettinoni olib kelishlari mumkin. O'z navbatida parijliklar ham o'z murabbiyini mavsum yakunida iste'foga chiqarib yuborishi mumkin. Uning o'rnini Zinedine Zidane egallash haqidagi xabarlar ommaviy axborot vositalarida ko'payib qoldi. Eslatamiz, qirollik klubi argentinalik murabbiyining xizmatlariga 2017-yildan buyon qiziqish bildirib keladi. Manba: Neymar PSG'ning Realga qarshi o'yin qaytarmasiga kiritiladi. PSG futbolchisi Neymar klubning Yevropa Chempionlar Ligasi orasiga Realga qarshi bellashi uchun qaytarmasidan joy olishi kutilyapti. RMK Sport nashrining ma'lum qilishicha, braziliyalik forward bugun 13 fevral sanasidan e'tiboran umumiy guruh mashg'ulotlariga qo'shiladi. Eslatamiz, 30 yoshli futbolchi o'tgan yilning 28-noyabrdan beri jarohat sababli maydonga tusha olmayotgan edi. Eslatamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Adama Traore safga qaytdi. Bir necha kun avval Ispaniyaning bir qator nashrlari Barcelona futbolchisi Adama Traorening salomatligida muammolar sababli umumiy guruh mashg'ulotlarida ishtirok etmaganini yozishgan edi. Kecha Traore oshqozonidagi muammolarni bartaraf etib, Barcelona mashg'ulotlariga qaytdi. U bugungi o'yinda ishtirok etishi mumkin. Eslatamiz, bugun ko'rkamliklar Ispaniya chempionati 24-turdan o'rin olgan uchrashuvda Espanyol mehmoni bo'ladi. Bahs Toshkent vaqti bilan 1:00 da start oladi. De Xeaga yangi shartnoma taklif etiladi. Manchester United darvozaboni David De Xea joriy mavsum ancha yaxshi o'yin ko'rsatmoqda. Mankuneliklar rahbariyati ispaniyalik futbolchi bilan shartnomani uzaytirishga qaror qildi. Bu haqda Britaniya matbuoti xabar bermoqda. Manchester United 30 yoshdan oshgan futbolchilar bilan uzoq muddatli shartnoma imzolamaslik haqidagi qoidani buzishi mumkin. Bundan tashqari, De Xea maoshini haftasiga 375 ming funt miqdorida ushlab turishiga to'g'ri keladi. Manchester United va De Xea o'rtasidagi amaldagi shartnoma 2023-yilning iyunida o'z yakuniga yetadi. Chelsea katta transferlarni ko'zlayapti. Xavi Hernandez Chelsea himoyachilari Cesar Azpilicueta va Andres Christensen yozda erkin agent sifatida Barcelonaga ko'chib o'tishga ko'ndirgani haqida xabarlar tarqatilgan edi. Har ikki futbolchi aristokratlarning yangi bitim bo'yicha taklifini qabul qilgani yo'q. Thomas Tuchel hozirda ularga o'rinbosar topib qo'ydi. Germaniyalik mutaxassis tanlovida o'zgarish ro'y berdi. U Sevillada o'ynayotgan Jules Kundeni olish fikridan voz kechdi. Hozir Chelsea mutasaddilari Realdan Eden Militao va Juventusdan Matheus De Ligtni Londonga chorlayapti. Madridliklar ham Turin klubi rahbariyati ham o'z o'yinchilarini yaxshi taklif bo'lsa yozda ularni qo'yib olishga qarshi emas. Cavani 3 ta jamoani tanladi. Manchester United hujumchisi Edinson Cavani yozda erkin agentga aylangandan so'ng faoliyatini boshqa klubda davom ettiradi. Urugvaylik topurar Ispaniya chempionatida top tepmoqchi. Taniqli jurnalist Fabrizio Romanoning yozishicha, Cavani o'ziga eng maqbul variant sifatida Barselonani tanlagan. Bundan tashqari 34 yoshli hujumchi La Liga vakillari Sevilla va Real Sociedad taklifini ham muhokama qilishga tayyor. Edinson Cavani joriy mavsumda 11 ta uchrashuvda maydonga tushib, 2 ta gol urdi va 1 ta golli pas muallifi bo'ldi. Depay A Seriya klubiga o'tishi mumkin. Napoli Barcelona hujumchisi Memphis Depayni o'z safiga qo'shib olmoqchi deya xabar beradi Calcio Mercato. Manba ko'ra, nerazzurilar yozda AQShning Toronto klubiga ko'chib o'tadigan Lorenzo Insigne o'rniga 28 yoshli forvardni qo'lga kiritmoqchi. Qayd etilishicha, Barsa Depayni 2023-yilgacha amal qiladigan shartnomasi bo'lishiga qaramay, uni sotishga qarshi emas.
Bugün sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.